Mana Mustafa hozir 511 ga talash qilib o'tiraman deyapti. Voh. Bilmayman endi nima qilmoqchi bu. Ay, shuni yopayman. Mana. Hayda endi. Voh. Bip bip qilgan. Voh. Bolla karuchi kotini bir ot hozir bu yo'lda ketyapti. Bola, ishini yopayman, bo'ldi. Bola mashina ruchni o'ynamas ekan, tutqa deb kechiga azgina qoldi. Vo. Bu yo'g'an bur. Ya signal yo'q yo'di, Mustafa mana. Mana. Bola o'ynama. Nayni o'qir. Bola Mustafa konkretni shuman qurib ketdi. 511 chirpiriq tushdi. O'q ketish chiqarilar. Nima bo'ldi deb hayron qotdi bu hozir. Skor chiqdir ota qattaligini. Mustafa nima bo'ldi? Ya signal yo'q yo'da. Hey! Ha, yopayma. Ha. Ishini yopdi ot, qarachi. Xale deb qo'y. Bolalar xale degan.